Davlatimiz rahbarining 2023 yilda qayta tiklanuvchi energiya manbalarini va energiya tejovchi texnologiyalarni joriy etishni jadallashtirish chora-tadbirlari to'g'risida qarori ijrosini ta'minlash maqsadida targ'ibot tadbirlari o'tkazilmoqda. Andijon viloyatida tashkil etilgan seminarda viloyatdagi ishlab chiqaruvchilar, buyurtmachi va moliya muassasalari vakillari ishtirok etdi. Uchrashuv muloqotda bugungi kunda qayta tiklanuvchi energiya manbalaridan foydalanish hamda quyosh panellarini o'rnatishning iqtisodiy afzalliklari. Ushbu jarayonda tadbirkorlik subyektlariga yaratilgan imtiyozlar xususida batafsil ma'lumot berildi. Biznes va aholi vakillari bilan o'tkazilgan uchrashuvlarda tijorat banklari tomonidan taklif qilinayotgan yashil energiya kredit turlari bo'yicha ko'rgazmali stendlar tashkil etildi. Jismoniy shaxslarga 3 kilovatdan 5 kilovatgacha quyosh paneli qo'ydik. Shunga unga qadar qarib salkam 700-800 kilovatgacha o'rnatib berdik. Yuridik shaxslarga Andijon shahrimizda Visus ko'z kasalligi shifoxonasiga qo'yildi 10 kilovatlik 3 fazalik. Undan tashqari Sharxon tumani hunarmandlar markaziga qo'yildi. Sharxon tuman bozoriga qo'yildi. Shu paytga berilgan kreditlar o'z vaqtida chiqarib beryapti. Quyosh paneli qo'yayotgan jismoniy shaxslar, yuridik shaxslar ham hech qanday qiyingarchiliklar bo'lmayapti. Qayd etish lozimki, mazkur kreditlar imtiyozli va uzoq muddatlidir. Xususan mazkur kreditlardan tadbirkorlik subyektlari va turar joy binolarida, yer uchastkalarida quyosh panellarini o'rnatish, qayta tiklanuvchi energiya manbalari qurilmalarini xarid qilish kabi loyihalarini amalga oshirishda foydalanishlari mumkin. Ma'lumot o'rnida joriy yilning 11 mart kuni Xitoy Xalq Respublikasining Power China International Group Limited davlat korxonasi O'zbekiston Respublikasi Energetika vazirligi va Andijon viloyati hokimligi o'rtasida 2023 yilda Andijon viloyatida quvvati 400 megavatga teng fotoelektr stansiyasi qurish bo'yicha 3 tomonlama memorandum imzolandi. Mazkur fotoelektr stansiyasi viloyatning yangi Andijon massivida qurilishi ko'zda tutilib, 2023 yilda kamida 100 megavat qismi ishga tushiriladi. Uchrashuv muloqotda moliya muassasalari tomonidan berilayotgan imtiyozlar davlatimiz rahbari qarorining mazmun mohiyati xususida atroflicha ma'lumotlar berildi.